Termiz shahridagi matbuot uyi binosida O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar organlarida e'lon qilingan ma'naviyat oyligi doirasida Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi Surxondaryo viloyat bo'limi bilan hamkorlikda vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz shiori ostida ma'naviyat insonni ulug'lovchi kuch mavzusidagi ma'naviy-ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Unda tashkilotchilar tomonidan madaniyat xodimlariga ehtirom ko'rsatildi. Tadbir avvalda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining madaniyat sohasi vakillariga yo'llagan tabrigi o'qib eshitildi. Unda jumladan shunday deyiladi: "O'z hayotini madaniyat sohasiga bag'ishlab, fidoilik, chin insoniy namunasini ko'rsatib kelayotgan siz azizlarning mamlakatimizda san'at va madaniyatni rivojlantirish qadim an'ana va qadriyatlarimizni kelajak avlodlarga yetkazishda va el-yurt farovonligini ta'minlashda katta hissangiz bor. Fursatdan foydalanib, sizlarga uzoq umr, sihat salomatlik, oilangizga tinchlik, farovonlik, ko'ningizdagi barcha ezgu niyatlaringizning ro'yobga chiqishini tilayman." Marosimda so'zga chiqqan Surxondaryo viloyati musiqali drama teatri aktyori, sahna ustasi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Xomit Oripov o'zining boy hayotiy tajribasi bilan o'rtoqlashib, bugungi kunda ichki ishlar organlari xodimlari yuksak ma'naviyatga ega ekanliklarini ta'kidladi va tadbir ishtirokchilariga Amur Temur sahnasidan parça ijro etib berdi. Madinat arjo termiz qutlug' qadamjon. Shu termizda pir ustozimiz Said Baraka qo'lidan tug'u tug'ro hamda nag'orani qabul qildik. Va shu tug' davlatchiligimizga asos bo'ldi. Shu tug' ostida birlashib millat boshidan chingiziylar istibdodini ko'tarmoqqa jiddiy jahd qildik. Shu xalq, shu el, shu millat o'zini, o'zligini yo'qotmasin, boshlarini mag'rur ko'tarib yursinlar deya obod shahar, qishloqlar, masjidu madrasalar barpo etdik. Shundan so'ng 15 aprel O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va San'at xodimlari kuni munosabati bilan tadbirga taklif etilgan madaniyat xodimlarini kasb bayramlari bilan tabriklash maqsadida ularga Ichki ishlar boshqarmasi hamda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi Surxondaryo viloyati bo'limining esdalik sovg'alari topshirildi. Mazkur tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad Ichki ishlar organlari hamda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi Surxondaryo viloyati bo'limi bilan hamkorlikni yanada kuchaytirish, xodimlarning madaniyatini yuksaltirish hamda yuksak fazilatli qilib tarbiyalashdan iboratdir. Ma'naviyat oyligi doirasida ishtirokchilar bilan bir qator tadbirlar, jumladan Zukko kitobxon, Zakovat intellektual o'yinlarini tashkil etishga kelishib olindi.